Azizlar, yana bir bora assalomu alaykum. Qo'qonga keldik. Mana Saidjon ukamdan umr uzoq bo'lsin. Bir juft mana shu jo'jalardan men o'zi 2 yildan beri iltimos qilib yurardim shu zotdan. Mana endi tegdi. Va buni to'g'risini aytish kerak, pulimga sotib oldim. Ishqo'z odam shuda endi hamma tekinga olishga uraveradi. Masalan, iltimosdan beraveradi ham Saidjon, lekin buni bunchalik qilish oson narsa emas-da o'zi. Chiqar, ochil, qara. Zot. Umr uzoq bo'lsin Saidjon. Bironisini aka, pulga ham sotganim yo'q aka. Mana hozir misol uchun buni sizga beryapman, mana. Buni aka nishtodan so'rab berganim yo'q. Buni shunday aka-ukachilikka Ya umr uzoq bo'lsin. Bizda zot bo'lib qoladi. Mana shu zot qilib olib qoling aka. Ha, qachon qon kerak bo'lsa, zot kerak bo'lsa, almashaveramiz, barter qilaveramiz. Buni hozir aka xo'rozbozlar ko'radi, boshqa ko'radi, mana bu tangasi, mana oyog'ini rangi, mana kallanglarni o'zi ko'rib tushunib oladi. Shunday olib ketib turgan. Parvoz odam tushunib oladi. Maqtash keragi yo'q. Bular hali jo'jada, hali go'dak hali. Mana Joningiz sog' bo'lsin. Ilohim, rozi bo'ling. Roziman aka.